o'zi bir xoli joyga borib hech kim yo'qligida oldiga kiribdida haligi ayolga shu zinoni taklifini beribdi man bilan bir zino qilsangiz ayol haligi erkakka qarab tura tashqariga chiqing hamma uxlaganda aytasiz birortasi bilib qolmasin assalomu alaykum aziz birodarlarim videoni keng tarqalishi uchun layk bosishni unutmang payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz vassalomu alaykum va rahmat payg'ambarlardan birlari avvalgi payg'ambarlardan birlari olloh qazi va jallaga shu savolni bergan ekan yo robbiy nahotki sanda mudroq ham bo'lmaydi deganda de, qo'liga kosada suvni olib ertalabgacha ushlab o'tirsang ertalab javob beraman deb amr qilgan ekanlar qilgan ekan alloh taolo haligi suvni ushlab o'tirib bir ko'zi ketganda qo'lidan tushib to'kilib ketibdi shunda payg'ambar alayhissalom alloh taologa to'kibyuordim desa olloh aytibdi de, bir mudroq bilan qo'lingdagi kosani suvini to'kding agar meni mudroq bossa olam nima bo'ladi degan de ekan ollohni mudroq bossa butun olamizdan chiqadi bu narsa mumkin emas shayx shuni tushuntiribdilar shunaqami deb hayron bo'lib qabul qilibdi haligi yangi musulmon yana bir muddat o'tgandan keyin chiqsam deydi haligi yana qaltirab o'tiribdi ey yana nima bo'ldi nimaga uxlamayapsan desa kecha musulmon bo'lgan odamni tafakkurini qarang shayxga ki, endi uxlayman desam meni yaratgan zot al hayyo al qoyun bo'lgan zotni uxlamayotganini bilib uxlay olmayapman qiynalib ketyapman deganda de shayx yig'labdilarki shuncha yil kitob yozib olim bo'lib da'vatchi bo'lib yurib kechagina musulmon bo'lgan bitta oddiy hali ilmi yo'q bo'lgan odamni o'ylaganchalik tafakkur qilibman biror marta tunda olloh ya deb o'ylamagan ekanman deb yig'labdilar ana bu hidoyat ollohdan ekanda ma'rifat ollohdan ekan biz hamma narsani ko'rib ko'rib yuraveramizu haqiqatda ham shuni shuni bizga ato qilayotgan olloh ekanligini hech tafakkur qilolmay qolamizda shuning uchun tafakkurda tadabburda ish ko'p ekan azizlar ertalab uyg'onganingizda yerni aylanishi quyoshlarni botib chiqishi fasllarni almashishi hamma hammasi siz uchun xizmat qildirilayotganini hech tafakkur qilganmisiz ertalab turdingiz quyosh chiqishni boshlayapti yer aylanyapti shunday katta yer butun koinot hammasi insonga xizmat qilyapti hammasini inson uchun musahar qilib qo'ydi alloh taolo turishimiz yurishimiz shu yerda o'tirishimiz hamma hammasi ollohni irodasi bilan mana bu narsani esdan chiqarmaslik kerak shuning uchun olloh azza va vajallani hech bir mudroq ham bosmasligini bilish kerak solihlar gulshani e degan bir kitobda bir ajib voqeani keltirarkanlar ki, bir kishi bir begona ayolga ko'ngil qo'yibdi bir ko'ngil qo'yib haligi ayolni poylab yurib oxiri oldiga kirib uni o'sha eri o'zi bir holi joyga borib hech kimi yo'qligida oldiga kiribdida haligi ayolga shu zinoni taklifini beribdi man bilan bir zino qilsangiz ayol haligi erkakka qarab tura tashqariga chiqing hamma uxlaganda aytasiz birortasi bilib qolmasa hammani uxlaganini ko'rib kelib hamma uxladimi ha hamma uxladi endi rozimisiz desa ollohchi debdi haligi ayol ollohchi desa haligi erkak ha olloh uxlamaydi ollohda mudroq sini ham bosmaydi qanday degan gap desa unda allohdan qo'rqmaysizmi shu ishni qilgani shunda haligi odam yig'lab tovba qilgan ekan mana bu hikoyani kitoblarda keltirib yozadiki agar azizlar agar hammamiz shu yerda o'tirgan man ham siz ham odatda kamchilik hammamiznikida man doim aytaman shogirdlarimgaki jamoatga gapirayotganingizda o'zingizni hamma narsadan avliyo qilib ko'rsatmang u gunohlar sizda bizda hammamizda bor olloh kechirsin shuning uchun bizda deb aytamanki agar shu hammamiz azizlar shunaqa tafakkur qila olganimizda edi kechasi qorong'u tunda ham uxlamaydigan zot mani qarab turibdi nima ishni qilsam olloh ko'rib turibdi deganimizda bugun birortamizni darvozamizda qulf bo'lmas edi bugun birortamiz biror bir narsadan hofsi'ramagan bo'lardik chunki biz mana shuni his qil olmayapmizda azizlar har doim har bir harakatimizni har bir yurish turishimizni bilib turguvchi eshitib turguvchi zot bor olloh bor buni unutmaslik kerak maqtanamiz ba'zida uyimizdagi muhitdan maqtanamiz mana hozir shu yerda namozxonlar qaysi biringizdan so'rasamki hozir men uyingizda shariatimiz harom qilgan narsalar aroq ichishliklar va hokazolar bormi yo'q yo'q aslo yo'q nima uchun ollohdan qo'rqaman hech mani uyimga bunaqa narsa kirmaydi man harom qilgan hamma narsadan qochaman ho'p hamma olloh taqiqlagan narsa sizni xonadoningizda yo'q bo'lsa bu go'zal g'iybatchi ihvohi ha endi bo'lib qoladi mana bu chataq qanday ba'zisini olloh biladiyu ba'zisini bilmaydimi shunaqa e'tiqodda bo'lsak edik hamma qilayotgan harakatimizni olloh ko'ribdi desa azizlar na biror bir gunoh qiladi na bir kıladı, bir jinoyat qiladi na mana hozir biz uchun eng katta muammo bo'lgan korrupsiyasi bo'ladi hech narsa hamma yo'q to'xtaydi qachon agar meni olloh ko'rib turibdi bilib turibdi ertaga Allohning huzurida sharmanda bo'lishim hisob berishim bor desak edik va shunga amal qilsak edik azizlar hamma shunaqa muammolardan qutuladi